Taziya To'xtamurod Azizov haqida shoshilinch xabar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Siz ham o'z taziyangizni yo'llashni xohlasangiz, video ostidagi bir dona like tugmachasini bosib yo'llashingiz mumkin. To'xtamurod Azizov og'ir judolikka uchradi. Do'stlik ordeni sohibi aktyor so'z ustasi To'xtamurod Azizovning rafiqasi vafot etdi. Bu haqida O'zbekiston kino arboblari ijodiy uyushmasi axborot xizmati xabar berdi. Biz ham kanalimiz nomidan To'xtamurod Azizov va u kishining oila a'zolariga chuqur hamdardlik izhor etamiz. Inna ilohi va inna ilayhi rojun.